bir biringlarga hasad qilmanglar dedi payg'ambarimiz valatabau bir biringlarga g'azab qilmanglar bir biringlarni yomon ko'rmanglar bir biringlarga qarshi tadbir qilmanglar qarang hammasi bizdagi illatlarni rasululloh sanayapti tan olishimiz kerak hammasi bizni illatlarimiz mana shu insonlarda topilib qoladigan illatlar bir biringlarga qarshi tadbir qilmanglar ollohni bandalari birodari bo'linglar dedi payg'ambarimiz ollohni bandasi bo'laylik bir birimizga birodar bo'laylik olloh uchun bir birimizni yaxshi ko'raylik bir birimizga birodar bo'laylik bitta safda namoz o'qib bitta safda turib bitta mahallada turib oshna og'ayni bitta maktabda o'qib yurib qiyomat kunida birimiz jannatga birimiz do'zaxga krib tushib ketishimizni kimni xursand qiladi